Mashinamiz 100 kilolik dahshatimdan bor. Balonlari katta bo'ladi, akkumulyatorlari katta bo'ladi, 24 voltli, ikki xil положение beradi, ikki скорость da, Bluetooth muzika hammasi bor ichida. Akkumulyator 24 voltli, 100 kilodan ko'taradi. Bu narsamizni cheklov qo'yilgan 5 tana qoldi. Atigi 4 million 300 ming so'm emas, 3 million so'mdan beramiz. Uyingizda o'tirgan yeringizda bemalol uyda доставка ettirsangiz bo'ladi. Доставка larimiz tekin. Qo'shimchasini Beruniy, To'rtko'l, Ellikqal'alar ham доставка ettirib beramiz. Qani, bir yurishini ko'rsatgan. O, yurishi tez ekan-ku. Amortizatorlar demirmi yo plastmasmi? Amortizatorlari demir bo'ladi uni. Teylarni bir xato ko'rsangiz, amortizatorlar ham demir bo'ladi, teyini обращения ham demir bo'lib o'tadi. Shuni hisobidan 100 kilo ko'taradi. Ha, motorlar ham katta bo'ladi ekan. Motor ham katta bo'ladi. Ikki bola bemalol ko'taram. Ikki bolani bemalol. Necha kilo garantiya berilgan? 100 kilo odam garantiya beriladi ko'tarishini. Bemalol balandliklar ham chiqadi. Nelargacha доставка qilib berasizlar? Ellikqal'a, To'rtko'l, Beruniy, Xorazmni barcha tumanlarini доставка larimiz deb kelaverasizlar. Keyindak yozib qo'ygan nomerlarimizga telefon etsangizlar, manzilimiz nedaligimizni, qaysi do'kon kerak bo'lsa, сразу доставка telefon etasizlar. Bemalol bizlarga chiqaverasiz.